Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnika ishqibozlari. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib qo'ysangiz, sotiladigan texnikalarni birinchilardan bo'lib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, marhamat reklama xizmatiga bog'lansangiz, texnikalaringizni YouTube kafeda e'lon o'ziga OLX ga reklama qilib beramiz. Telegram kanalimiz bor, Telegram kanalimizga ham o'tib a'zo bo'lib qo'ysangiz, texnikalaringizni sotishingiz va texnika olishingiz mumkin bo'ladi. Ana endi sotiladigan texnikalar bilan birinchidan tanishib o'tamiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan TTZ 80 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamiz ishlab chiqqan yili 2010-yil ishlab chiqarilgan, Belarus qara motor qo'yilgan. Texnikamizni holatiga keladigan bo'lsak, holati a'lo darajada, hech qanday xarajat yo'q, ishlab turgan texnika. Qo'shimcha agregatlari prinsipi bilan qo'shib beriladi deb aytib o'tishgan. Mazil Surxondaryo viloyati Denov tumanida ekan. Texnikamizning narxiga keladigan bo'lsak, narx 70 millionni yana ozmoz kami bor. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni akamizdan o'zidan olishingiz mumkin. Surxondaryolik muxlislarimiz bormi? Like ni banglatamiz, kommentariyaga omad so'zini yozib ketamiz. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan ZIL 130 mashinamiz ham sotiladi. Bu mashinamizning manziliga keladigan bo'lsak, manzil Samarqand viloyati Tayloq tumani degan. Texnikamizning holatini ko'rib turibsiz, a'lo darajada, hech qanday xarajat yo'q. Ramalar butun svarkatga tegmagan, risorlariga mazrisorlar taxlangan, motor Ural motor moy yemaydi, hech qanday xarajat yo'q. Arqa 4 ta balonlari yangi 2 silindrli mashinamiz, dokumentlar joyida. Barta oy dokumenti samasbol o'zi. Bu mashinamizning narxiga keladigan bo'lsak, narxini 7200 ozmoz kami bor deb aytib o'tishgan. Marhamat ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni akamizning o'zidan olishingiz mumkin. Video roliklarimizda kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Kommentariyaga bitta videoni qayta-qayta qo'ymaydigan akalar chiqyapti. Texnikamizni endi sotilguncha reklama qilamiz deb bizlar va'da berganmiz. O'shaning uchun qayta-qayta ham qo'yayotganimiz uchun uzr so'raymiz. Do'stlaringizga ulashib qo'yishingizni ham so'rab qolardik. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Belarus 1221 tochka 2 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamizni manziliga keladigan bo'lsak, manzil Jizzax viloyati degan. Korobka zadnimoz motor umuman ochilmagan, hech qayeri radnoy hamma joyida deb aytib o'tishgan. Ishlab chiqqan yili 2019-yil ishlab chiqarilgan. Texnikamizni holatini ko'rib turibsiz, a'lo darajada, o'ta sirochni sotiladi pul zarurligi uchun. Texnikamizni manzili Jizzax viloyatida ekan. Texnikamizning narxiga keladigan bo'lsak, narxini 330 million yana ozmoz kami bor deb aytib o'tishgan. Balon holatlarini ko'rib turibsiz, texnikamiz bir kalitda zavalet bo'ladi. Texnikamizning qo'shimcha agregatlari pulugi bor. Marhamat, yana batafsil ma'lumoti uchun akamizga telefon qilishingiz mumkin. Aloqa uchun nomerlarga 93-299-97-76 raqamlariga telefon qilib batafsil ma'lumotni oling. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan TTZ 80.11 traktorimiz ham sotiladi. Holat a'lo darajada, ideal turibdi deb aytib o'tishgan. Ishlab chiqqan yili 2012-yil ishlab chiqarilgan, bir qo'l minilgan, qo'shimcha agregatlari yo'q, addilni o'zi sotiladi. Texnikamizning manziliga keladigan bo'lsak, manzil Samarqand viloyatida ekan. Texnikamizning narxi 50 million yana ozmoz kami bor. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, marhamat reklama xizmatiga bog'lansangiz, texnikalaringizni YouTube kafeda e'lon o'ziga OLX ga qo'yib beramiz. Video roliklarimizda kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. TTZ izlab yurgan do'stlaringizga jo'natib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Ana endi navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ 82.1 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamizni ishlab chiqqan yili 2021-yil ishlab chiqarilgan, ishlagan soat matachasi 300 soatdan sal ziyodroq ishlagan. Hamma narsasi zavodsiz ko'tiribdi deb aytib o'tishgan. Hech qayeriga kalit tegmagan. Bu texnikamizga qo'shimcha agregati puligi ham bor ekan. Ikkalasini narxini 21 ming dollar yana ozmoz kami bor deb aytib o'tishgan. Manzil Samarqand viloyati Urgut tumanida ekan. Texnikamizning holati a'lo darajada.
Marka traktör. Şu traktör bana. Bronca ayıdan. Yok bu gitmeyen akıya bana. İmmal aparatları çat yani. Hiç narsa koyulmayan. Aparatlarım zavut tüsköy. Bronca ayıdan hala açıkça yok. Çöktü. Balonları da gönderdi. Böyle. Böyle de gönderdi. Yap görüp. O plük tür korpslı. Ştrahtır. Bittik de. Vadi biz kuşlakta. Şu birlikte cirli haydagan şunlar var kırılgan cöyler var deyikte bu ya sıra bir sıraş neymez de bileyim onu mas cöyler hazır o kırılgan bunu koyun cahaya zakan değil mi köp görüp olur. Ana endi navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lganda 28 ni xorozi bo'ladi. Mana bu 28 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamizning holati a'lo darajada. Motor, korobka, zadnemos zo'r, bir kalitda zavalet bo'ladi. Texnikamizning holatini ko'rib turibsiz, qo'g'irchoqcha bo'lib turibdi. Texnikamizning manziliga keladigan bo'lsak, manzil Samarqand viloyatida ekan. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi juda ham arzon narxlarda 17 million so'm baho berayapti degan akamiz, marhamat ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni akamiz o'zidan olishingiz mumkin. Texnikamizning holati a'lo darajada yurib turgan texnika. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, marhamat reklama xizmatiga bog'laning. Samarqandlik muxlislarimiz bormi? Obunachilarimiz layklarni banglatamiz, do'stlarga ulashamiz, kommentariyalarni omad deb yozib o'tamiz.